Hammaga assalomu alaykum. Qadrli yurtdoshlar, qadrli obunachilar, sog' salomatmisizlar? Musofirda yurgan aka-ukalar, eslaringda bo'lsa yaqinda bitta video rolik chiqardim. Ya'ni bitta akamiz Litva davlatida omonatlarni topshirib yurak xuruji bilan shunaqa voqea bo'ldi. Eslaringda bo'lsa, tushunganlarga ming rahmat. Ya'ni kimdir yordam qilib shu insonni manzillariga yetib borishiga sababchi bo'ldik. Buning uchun kattadan katta rahmat. Yordam qilganlarga, ya'ni pul tushirib berganlarga. Pulni menga emas, shaxsan bu insonni ayollariga kartasini raqamini berganman, o'shanga tushirib berilgan. Sizlarning yordamlaring bilan akalar, ukalar, Alloh rozi bo'lsin. Shu insonni mayitlari kecha yetib borgan O'zbekistonga va janoza obeddan keyin o'qildi. Hammasi yaxshi, hammasi joyida. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Birdamlik har doim yaxshi. Akalar, ukalar, hammamiz musulmonmiz, hammamiz ham musofirda yuribmiz. Hech kimga yomonlik hech kim ravo ko'rmaydi. Bu narsani men o'ylaymanki, hech kim ham xohlamaydi. Hech kimning boshiga tushmasin bunaqa yomon kunlar. Mayli, oila a'zolariga sabr toqat tilab qolamiz. Ba'zi bir ishonmagan odam, negativchilar, hammasini Alloh ko'rib turibdi. Kimki negativ yozgan bo'lsa, bu o'zlari uchun gunoh orttirgan hisoblanadi. Men shunaqa deb bilaman. Ortiqcha gapim ham yo'q bularga, ortiqcha so'zim ham yo'q, ishim ham yo'q. Yozsalaring yozaveringlar. Hech kim oldida men majbur emasman atchot topshirib berishga. Salomat bo'lasizlar. Yaxshi kunlarda ko'rishlik nasib qilsin. Hammamiz xonadonimizda faqat yaxshi kunlar, to'ylar, bayramlar bo'lsin. Sog' salomat bo'ling akalar, ukalar, jonlaring sog' bo'lsin.